Karuna Medline klinikasi xodimlari nomidan barchani kirib kelayotgan Yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Kirib kelayotgan yangi yil hammamizga omad keltirsin, kunimizga baxt, omad olib kelsin. Yangi yil qoplariga quvonchlarni solib kelsin. Yangi yil, hammani tabriklayman, sog' bo'linglar. Aziz do'stlar, yurtdoshlar, hamkasblar, yaqinlashib kelayotgan 2026 yangi yil bilan barchangizni tabriklayman. Sizlarga xonadoningizga fayz baraka, tinchlik va mehr oqibat, oila davrasida kulgular bardavomligini, qariyalarni duosini bardavomligini tilab qolaman. Barchangizni yangi yil bilan tabriklayman. Aziz do'stlar, yurtdoshlar, barchangizga kirib kelayotgan yangi yil, 2026 yil muborak bo'lsin. Yangi yilda barchangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Barchamizga yangi yil omadli yil bo'lsin. Yangi yil bilan tabriklayman. Yotgan.